avzu billahi mina shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim yetmish beshinchi foyda sahil tustarig so'zlaridan ollohga qilingan eng katta osiylik bilimsizlikdir degan masala demak jaholat ollohga qilingan eng katta isyon holbuki bugun bu odamlarda go'yoki bir oddiy narsaga aylanib qolgan yoki bir ilm go'yoki bir fazilat uni qilsa yaxshi qilmasa yomon emas narsadek bo'lib qolganda holbuki allohga qilingan eng katta osiylik bu jaholat deganlar u kishiga aytishgan ekan bundanda og'irroq gunoh bormi yana johillikdanda og'irroq gunoh sahl at aytgan ekanlarki ha albatta bor buki kishi o'zining johilligini ham bilmasligi ana undanda og'irroq gunoh degan johillik o'zi eng katta isyon lekin johilligini ham bilmaslik yoki tan olmaslik undanda katta isyon mana buni jahli murakkab deyiladi buni jahli murakkab deyiladi jahli murakkab degani murakkab johillik ya'ni odam o'zini johillikligini ham bilmaslik ikki xil odam borda biri johil tan oladi men bilmayman deydi o'zini haddini biladi bu odamni olloh rahm qilsin bu odam o'rgansin inshaalloh yaxshi bu alloh rahm qilsin shunday odamlarni o'zini agar qadrini bilsa bilmayman deb qutuladi lekin bir toifa odam borki o'zini bilaman deb o'ylab olgan holbuki johil bu toifa odamlar ilm nimaligini tushunmaslikdan paydo bo'ladi masalan bizni o'zbekchilikda odamlar haligi masjidni oldida sotilgan qanaqangi kitob bo'lsa shuni diniy kitob deb ko'tarib keladi uyiga olib bori haliginaqa kitoblarni ko'tarib yurishadi musijob duolar deydimi haligi duoyi buzruk deydimi kimyoviy saodat deydimi bir balo duolarni ko'tarib yuradi haligi masjidni oldida nima sotilsa shu din unga yoki shu salla kiygan odam gapirgan narsa din unga endi shu odamlar keladida o'zicha bir narsani bilgan kishi bo'lib olgan mana men o'qiganman kitobda deydi u odam johil aslida tushuntira olmaysizki unga sen bilgan narsang hali u bilim emas u baraka topkur bu bilim qur'on sunnat bu kim nimani masjidni oldida sotsa bu din bo'lib qolavermaydi yoki bir mulla salla kiyib chiqib gapirgan narsa din bo'lib qolavermaydi men eshitganman domla aytgan deb turavermaydi din olloh aytgani rasul aytgani qani oyat bormi sen aytayotgan narsaga hadis bormi degan narsani tushuntirib bo'lmaydi unga o'sha haligi sariq kitoblarda o'qib olgan narsasini ko'tarib yuraveradi yoki 'shu bitta domlasi aytgan narsasini ko'tarib yurveradi men bilaman deb olam mana bu johilligini ham bilmaydigan johillik bu odam yomonroq bilmaydigan bilmayman deb qutiladigan odamdan ko'ra sahl hozir shunaqa deyaptilar ilm nima ilm ilm maqol va vaqol rasul olloh aytdi va rasul aytdi degan narsa ilm boshqa narsa ilm emas olloh va rasuli aytdi deganga borib taqaladigan de ilmlar yoki ilm o'shanga olib boradigan ilmlargina ilm boshqa narsa ilm emas endi yani biz diniy ilmni gapiryapmiz dunyoviy ilmni emas dunyoviy ilm ilm u yo'liga lekin din haqida gapirishlik haqida gap ketyapti bu yerda demak ollohga qilingan eng katta osiylik bu johillik yoki johilligini ham bilmasdan gapirladigan johillar murakkab johillardir hamma balo bugun shundan chiqyapti o'sha to'rtta beshta narsani o'qib olgan odam bo'lib o'zi johilligini olmay e'tirof etmay men o'qiganman men bilaman deb gapiraveradigan odamlardan odamlarda bir narsa bor hozirgi kunda odamlar dinga bir fikr bildirishlikni bir otasini bir mol mulkiga bir fikr bildirishdek bir gap deb o'ylab qolgan hamma mana bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlardagi balolardan bir odam chiqib oyat aytadimi hadis aytadimi chiqib bittasi o'zicha gapirib menimcha deydi menimcha unday emas deb turib oladi odamlar menimcha degan narsa bu meni ham mulkim emas bu meni mulkim emas ya'ni shu uchun menga kimiki qur'on sunnatdan nafaqat menga kimga bo'lsa ham kimga bo'lsa ham ya'ni qur'on sunnatdan bir odam raddiya qilsa bosh ustiga kimni gapi <imdugabu> bo'lsa ham dehqon bo'lmaydimi u qur'on sunnatdan agar bilsada raddiya qilsa dehqon bo'lmaydimi u bosh ustiga mana kim bo'lishidan qat'iy nazar lekin muammo nimada desa odam menimcha deb gapirishligida kim huquq berdi bizga menimcha deb gapirishga dinga menimcha deyishga din nima u u odam bu dinni olloh aza vajalla yigirma uch yil mobaynida shuncha qiyinchiliklar bilan tushirgan osmondan menimcha deb rasulullohga topshirib qo'ymagan fikr bildirishlikka voy sahobalar qo'rqib turadi vasallam oldida gapirishlikdan gapirishlikdan qo'rqib turishardi u hali dinga menimcha deb fikr bildirishni qo'ying olloh oyatda aytadi ey iymon keltirganlar olloh va rasulni oldiga o'zlaringcha bir narsalar taqdim qilmanglar haligi bu sizlarga haligi bozordagi bir tijorat emas reja taklif qiladigan menimcha mana bundaq qilsa yaxshiroq bo'ladi degan bu dunyoviy masalalarda bo'ladi u hatto urushlarda shuning uchun ham mana sahobalar urushlarni yaxshi bilishardi johiliyatdan urushib kelishardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam urush taktikasi qayerga tushsa yaxshi mana bu narsa vahiy bilan bo'lmaydida u reja bilan tadbir bilan bo'ladi qayerdan turib ursa yaxshi qayerga urush qussa yaxshi mana bu narsani rasululloh alayhi vasallam o'zlaricha qilardilar fikr bilan bu chunki diniy ahkom emas bu reja bu hayotiy tatbiq bu ana shunda sahobalar qo'rqib rasululloh alayhi vasallamdan man badrda ya rasululloh bu joy sizga olloh nozil qilgan joymi olloh shu yerga tushing dedimi yoki bu o'zigizcha bir fikringizdanmi yo ya rasululloh bir rejadanmi bu qarang qo'rqib so'rardi sahobalar rasululloh sallohu alayhi vasallam reja bu desalar keyin aytadi ahobalar yo'q unday bo'lishi mumkin emas dedi bu joy yaramaydi y rasululloh mana bu yerga tushaylik derdi oddiy de joy u qayerdan turib urishlikka ya'ni bir misol sahobalar hamma narsani menimcha unday menimcha bunday hozir odamlar chiqib olib bir, bir narsalarga fikr bildirib yotadi millionlagan odamlarga masalan chiqib menimcha falonchi amerikani odami menimcha falon jamoat amerikani qo'g'irchog'i menimcha falonchalar yahudlarni o'yinchog'i ho'p aytaylik shunday bo'lgan taqdirda ham seni shu narsada isboting bormi aytaylik shunday o'shalar seni shu narsada isboting bormi isboting yo'q bo'lsa olloh azjallarni oldida nima deb javob berasan bir odamga hukm qo'yish uchun bitta shaxs shaxsga hukm qo'yilishligi uchun olloh taolo ikkita guvoh talab qilgan iymon keltirgan bir posiq bitta gapni ko'tarib kelsa aniqlanglar ya'ni guvoh olib ketinglar bilmasdan bir qavmni musibatlamanglar degan seningcha degan gap bilan hech kimga hukm o'qilnmaydi agar o'shunaqa bo'lgan taqdirda ham devorga gapirilganmi shuncha narsalar qanaqa kallaga o'qilgan o'qiymiz siyratda masalan xulofaysiyratda orzu qiladi hamma shunaqa zamonni xalifalar o'zlarini bolalarini qamagan guvoh yo'qligi uchun uni haqqini bir olib beradigan halifalar o'zlariga qarshi hukm qilgan uni bir haqligini isbotlaydigan guvoh yo'qligi uchun yo'q bizna shariatda guvoh bilan gapiriladi dalil bilan deb odamlar qayerga o'qiydi shuncha narsalarni qayerga yetishadi va nima uchun yana o'sha zamonlarni o'zicha orzu qiladi bu shaxsga yoki jamoatga yoki bir toifaga esa menimcha deb hukm qiladi qanaqa ahmoqlik bu ollohni oldida senga uzr bo'lmaydi bu narsa va sendan olloh talab hammasi talab ham qilmagan qizig'iki alloh talab qilgan bo'lganday ediki masalan namoz o'qi degandek tushunardiki endi bechora o'qidida qo'lidan kelgancha xato qilib qo'ydi derdik kim sendan talab qildi birovga hukm qilishni og'zingni o'chir yop og'zingni bu kimgadir yoqmasa ham ding bu otasini mulki emas bu menimcha deb gapirib hamma o'zi chiqib chiqib uni burnini tiqib ko'raydigan oyatda aytdi taqdim qilma olloh rasuliga dedi oldiga o'zingcha bir fikr bildirma mana menim bu menimcha nima bo'ladi deb ollohdan qo'rqinglar degan bu demak mana o'rinli gapki jaholat eng katta allohga qilingan isyon endi bu gap haligi shirk eng katta gunoh deganiga zid emas menimcha shirk deb chiqmasin de. bu yerdaam kimdir eng katta gunohni shirk bu ollohga eng katta qilingan gunoh rost lekin shirk nimadan kelib chiqadi shirk johillikdan kelib chiqadi shuning uchun ham oyatda mana alloh taolo gunohlarni tartiblaydi arof surasini o'ttiz uchinchi oyatida harom ishlar kufr shirk ishlarni alloh taolo Allah tartiblaydi ayting deydi mana odamlarga nimalar harom nimalar kufr shirk ekanligini ayting robbim faxshlarni harom qildi uni oshkorasi yu maxfisini hamma fahsh bir yo'la harom mana va bu birinchi gunohmi haromlik val ism va boshqa ismlar ism degani kishini o'zidagi gunohlar fahshdan boshqa gunohlar yana bularni bularni ham olloh harom qildi haq nohaqdan birovga qilingan tajovuz mana bu gunohlar katta aralashyapti mana fahshdan gunoh gunohdan ya'ni birovga tajovuz gunoh kattaada tajovuz bo'lgandan keyin faqat sizga emas birovga ham o'tyapti uni zarari o'g'irlik masalan qotillikmi masalan nohaqdan birovga tajovuz qilish buni ham harom qildi gunoa kattalashyapti endi qarang va olloh bir hujjat tushirmagan narsani allohga bir sherik qilishliklaringni ham harom qildi shirk mana eng katta gunohmi shirk endi undan keyin qarang olloh nimani zikr qiladi shirkdan keyin ham katta gunoh mana olloh taologa o'zlaring bilmaydigan gaplarni gapirishlaringni harom qildi menimcha unicha deb qaysi shirk chiqqan bo'lsa ana shu menimcha degan gapdan chiqqan butga sig'inish menimcha degan gapdan chiqqan ha menimcha ana yani shu solihlar alloh taolo foyda beradi shuning uchun sig'inish kerak ularga ge. iso alayhissalomga sig'inish menimcha degan gapdan chiqqan iso alayhissalomni xochga olib e, chiqib osishni surat iso alayhissalomni emas iso alayhisalomi suratidagi haligi xoinni menimcha shu iso deb sig'inib ketishdi iso alayhissalomga tuhmat qilib valadi de zino deb maryamni zinodan bolani orttirgan degan yahudlarni tuhmati ham menimcha degan gapdan chiqdi hamenimcha bo'lmaydida u bola ssi oysha onamizga qilib tuhmat qilingan munofiqlar ham menimcha degan gapdan chiqdi qanday shirk qanday kufr chiqqan bo'lsa menimcha degan gapdan chiqdi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vafotidan keyin abu bakr roziyallohu anhuni xilofotlarida murtadlar menimcha degan gapdan chiqdi zakotni rasululloh olardi menimcha endi bo'ldi boshqaga berilmasa kerak abu bakrga rasulullohga berilardi xolos zakot menimcha unday bo'lmaydi endi deb menimchadan murtadlar chiqdi hozirgi zamonda ham mana shu menimchalar hamma yoqda rasvor qilyapti seningcha bo'lmaydi bu din otangni mulki emas bu olloh haqiga bilmasdan biror narsani gapirish bu shirkdan og'ir gunoh chunki shirkning onasi bu shirk shundan tug'iladi shirk mana shundan tug'iladi ilm demak hammaga farz xosatan din ahkomlari haqida gapirgan hammaga ilm farz ilm farz deganda biz hamma olim bo'lsin demaymiz har bir inson dinda bir narsani gapirmoqchi bo'lsa o'shani bilib gapirishligi farz birov unga bir aytib qo'yganiga kifoya qilmaydi bilish deganda bilimni ham to'g'ri tahlil qilish kerak u alloh rasullini so'zi dedik har qanday masjidni oldida sotilgan kitob emas bilim yoki har qanday salla kelgan odam gapirgan narsa emas bilim mana dajol chiqadigan zamonda nima uchun odamlar dajolga ergashib ketadi nima uchun odamlar dajolga sig'inib iloh deb ketadi uni rasululloh salllohu alayhi vasallam chunki aytganlarki dajol chiqishdan avval jahl avvaldeganlar u zamonlarda ilm kamayadi jaholat odamlarga zohir bo'ladi demak hatto dajjolga ergashilishlik sababi ham johillik dajjol fitnasiga aldanishlik sababi ham johillik hamma baloni boshi johillik mana shu uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishini mana dunyosiga ham oxiratiga ham manfaat bo'lgan ikki narsani so'rashdan avval qarang nimani so'raydilar hammamiz bilamiz ehtimol bu duoi va amalan mutaqabbala ollohim men sendan foydali ilm so'rayman va halol pokiza rizq so'rayman va maqbul ya'ni oxiratda bir maqbul bo'lgan amal so'rayman mana qarang insonni hayoti va oxiratiga kerak bo'lgan ikki narsani so'rashdan avval nimani so'rayaptilar hayotizga eng kerakli narsa nima rizq hayotda yashash uchun odamga kerak narsa ana shu rizqni haloldan topilishligini so'rashdan avval rasululloh rsulloh sallalohualayhi vasalam nima so'rayaptilar qarang foydali ilm so'rayman demak bu degani rizqingizni haloldan topolmaysizki agar bir ilmingiz bo'lmasa shu qanday halol rizq topishlik haqida xuddi shuningdek amalamu maqbul amal so'rayman deyaptilar oxirat demak obod qiladigan maqbul amal ham qilolmaysizki agar mana bu yerda avval ilmingiz bo'lmasa shuning uchun ham dunyoni obod qiladigan rizqni oxiratni obod qiladigan amalni so'rashlikdan avval rasululloh sollallohu alayhi vasallam ilmi nofiyda so'rashlikni ta'lim beryaptilar mana chunki shusiz bo'lmaydi dunyoda ham oxiratda ham baraka nafia manfaatli ilm va va pokiza halol rizq va va mag'bul amal so'rayaptilar imom buxoriy shuning uchun ham aytdilar mana sahihlarida babul ilmi amal bir narsani gapirishdan bir amal qilishlikdan avval ilm bo'lishligi haqidagi bob deganlar so'ngra ollohni so'zini keltirganlar alloh olloh azir vajallar alayhi vasallamga birinchi buyurdiki falam annahu la ilaha illalloh bilgin ollohdan o'zga iloh yo'qligini ayt deyishdan avval bil dedi olloh Allah. taolo chunki hamma baloni boshi jaholatdan kelib chiqardi